Gelecekte umutlarım özgürgen yok unçalıyım. Azını pandemiye tufaylı. Kupro vaxt hazırıp doluyordum. Anış oku burgan şimdi. Ladigen dersler bağırı bar. Online rejimde özünü uçarlı oklamadı. Duyuyayım ben. O'zbekistonliklar karantinda o'tirganiga ham tez orada 5 oy bo'ladi. Bu vaqt davomida aholining turmush darajasi tushib ketayotgani, tirikchilik bilan bog'liq qiyinchiliklar, tibbiyot tizimining dars ketishi, xorijda qolib ketgan o'zbekistonliklarning mashaqqatlari, hatto karantin tartibi fuqarolarning huquqlarini buzayotgani kabi turli masalalar borasida xo'p va ko'p gapirildi. Ammo karantin sabab ijtimoiy hayotning falajlanib qolishi katta hayotga qadam qo'yayotgan, kelajak yo'lini hali tanlashga ulgurmagan yoshlarning hayotiga qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Biz bugun ana shu savolga javob topish maqsadida yoshlarga murojaat qildik. Biroq viloyatlardagi internet muammosi tufayli ular bilan jonli suhbatlashishning imkoni bo'lmadi. Shunga qaramay, Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti talabasi ayni paytda karantinni ona viloyati Surxondaryoda o'tkazayotgan Fayzullo Mamatmusayev pandemiya sharoitida o'zining hayoti va kelajak maqsadlari qanday o'zgarganini hikoya qilib berishning yo'lini topdi. Yashash tarzimiz masalan ancha o'zgardi. Masalan, universitet davrida o'sha abitgacha, abitdan keyin peshin vaqtlarigacha universitetda bo'lgan bo'lsak, universitetdan abitdan keyin kechki paytgacha ishda bo'lganmiz. Hozir bo'lsa endi karantin pandemiya tufayli karantindamiz, uydamiz. Lekin bu o'sha maqsadlar borish, o'qish faoliyatim bu narsalarda o'zgarish bo'ldi katta deb o'ylamayman. O'sha universitetda ham o'sha pandemiyadan oldin asosan shu o'qib o'rganish bilan asosan vaqtimiz o'tardi va o'zimni shaxsan vaqtim hozir ham shu o'qib o'rganish bilan vaqtimni sarflayapman. Aksincha bu pandemiya tufayli ko'proq vaqt ajratib olyapman mana shu o'qib o'rganishimga. Nashriyotni endi ish boshlamoqchi bo'lib turgandim. O'sha sinov muddatida edim. Bu yerda muharrir sifatida ish boshlagandim. Karantin pandemiyasi tufayli mana shu rejim amalga oshmay qoldi, u ish to'xtab qoldi. Universitetdagi ba'zi darslar, o'sha universitetda bo'ladigan darslar ko'p narsa berayotgan edi, nafaqat menga, boshqa talabalarga ham. O'sha darslar pandemiya bo'lgandan keyin to'xtab qoldi. To'g'ri onlayn rejimga o'tdi-ku, lekin onlayn rejimda o'sha universitetda o'zidagidek dars o'qituvchini yuzma-yuz o'tiladigan darslar baribir onlayn rejimda o'zini unchalik oqlamadi deb o'ylayman. Lekin onlayn rejimni ham o'ziga yarasha ustun tomonlari bor, buni tan olish kerak. Umidlarga keladigan bo'lsak, kelajakda umidlarim o'zgargani yo'q unchalik. Masalan, o'sha karantin pandemiyasi boshlanishidan oldingi o'sha maqsad rejalarga qanaqa bo'lsa, hozir ham o'sha maqsad rejalar. Bunda to'g'ri, o'sha maqsadgacha endi o'sha vaqtdagi qilgan rejalarim ancha o'zgarib ketdi buni orqasida. Lekin kelajakdan umidim haliyam o'z o'rnida turibdi. Haliyam o'sha universitetda o'sha 4 yil davomida o'zim qiziqqan soha bo'yicha bilimlarni egallash, o'qib adabiyotlarni o'qib o'rganish edi niyatim. Karantin tufayli onlayn rejimga o'tganimizdan keyin aksincha bu yana ham qulayroq sharoit yaratdi. Davlat boshqaruv akademiyasiga o'qishga kirish niyatida edim. Hozir ham xuddi shu umidda, shu maqsadda harakatdamiz. Pandemiya agarda yana davom etsa ham shu o'z ustimda ishlash, yana o'quv adabiyotlar kelajagimga kerak bo'ladigan o'quv adabiyotlarni o'qib o'rganish niyatidaman chuqurroq. Bundan tashqari yana ikkita mavzuda o'sha ilmiy maqola qilish niyatim bor. Mana shu maqolalar ustida ishlayapman hozir.